G'ani Buttuz tinnigan gapni unutib qopti-da. 19-yili hukumat kiring deb men taklif bergan buningga. Bu hukumat kirgan. Hukumat kirgandan keyin Yaponiyaniki bir Uyg'urlar yo'q bir yer yashaydi o'xshaydi bu. Yaponiyadagi Uyg'urlar buningdan neri turdiki. Buni bu hukumatga milletvekili qilib kirgizsanglar bo'lmaydi deb Yaponiyadagilardan jiq fikr kelgandikin buni milletvekillikdan kandidat vaqtida chiqarib aytganda shuning bilan bu hukumatga qarshi maydonda turib so'z qilib kelyapti nechining yog'i. Men nega kirgandim demaydi bu kalva. Boshqa gaplarni qildi. 90 yoshli buvay. 90 yosh qayerdagi buvay ekan u. Qo'ng'a uribdi gapni deb gap qiladi. Onun keynidan bu sürgündü hükümet şu budağı Şarkı Türkistan sürgündü hükümetinin 9. nöbetlik sayılımını ibardı, kurultayını içip. Onunla Şarkı Türkistan sürgündü hükümeti milletvekillerini 7. ayının 15. saylap boldu. Bu ne dıklap jürüptü? Bu nimlendeydi bu? 7. ayının 15. saylap boldu. Biz Washington'da bu yığınni içip şu yerda milletvekillikka o'zimizni ko'rsatdik. Xalq sayladi, milletvekili bo'ldik. Bunaqa 5 yillik hukumatninki xizmatini qilish uchun. Endi G'ulom Osmon apandi bo'lsa, o'zini milletvekillikka ko'rsatmadi. Shu 11-oydan keyin bunaqa 5 yilda o hükümetinin adımı emes oldu. Olamaz mı efendi? Mani düşensi oldu. Tünügün Talip mi bir önce tilini çişlep jürüptü. Qo'rqaydigan de bular. G'ulom Osmon yana paydo bo'lib qolarmi deb. G'ulom Osmon paydo bo'lamdi, bo'lmamdi, nimachilar qo'rqsizlar? U hukumat xalqning hukumati. Xalqning hukumati, xalq qo'g'daydi. Onun içinde nurgun adam var. Yalnız G'ulom Osmon Salih Xudoyorlar bar emas. Jiq adam var. Qo'g'daydi u hukumatni. Necha vaqtdan G'ulom Osmon ko'kteb üstü yurgan tanglar. Men o'tgangi gapdami dedim-ku. Üstünglar Kanadaga kirib üstünglar endi. O adam milletvekillik o'zini ko'rsatmadi deb. Ama men yana milletvekillik o'zimni ko'rsatdim. Xalqning qo'llashi bilan milletvekili bo'ldim. Bu da tashkilotda yana milletvekili. Endi miya kelmamsa xalqning saylimi deydi. Bu kalvagoy g'ani degan bu kalva. Shu Xitoyninki Nurgul Saud deymiz, Wang Tatay demdik, Wang Kemper demdik. Tayvandan yo'l-yo'riq elib kelib, buyruq elib kelib, mushu hukumatning saylimini buzadigan harakatni qilib kelayotgan uzun bo'ldi-ku. Bultu oktyabrdan tortib boshlagan. Hozir nurg'un odamlar bu ishning oxiri chiqmaydigan dedi. Iliqi Abdülhamid Uyg'ur degan bularning Abdubashirisini bilgandan keyin chiqsa, texmi yo'g'on ichib deb uni o'ltirdi. Ashaga baramda G'ulom Osmon yana birsi. Men allaqachon deb bo'lgan. O quruq gaplaring emas. Miltiq ko'tarib kelsangmi? Kötü qasqaning deymiz. Sendek chipirandi guylarniki. Kimga ishlayapsan sen guylar? Ochiq Xitoyga ishlayotganing aniq bo'lsa, yana haqni
kimni dötküratsa, qaysi 97 yoshlik adamni desmay qilyapsa. Yolg'on gapni qilibman, xomsaboy. Nima deydigandi? Assalomu alaykum. To'g'ri. O'tgan haftalarda shu gaplarni qilib yuradi u. 2018-yili vatanga berib keldim deb bu g'ani buddist. Assalomu alaykum demaydi-ku, bu salom deb chiqadi. Bu shu Yaponiyaninki birimizni olaman debmi yo yaponlarga yaxshi ko'rman debmi shu butxonaga to'la kirdi deydi. 18-yilda toza shu kampaga solab etib qirib qilayotgan chog'da bu sog' salomat berib kelibdi. Bu gapni o'zi dedi, berib kelganligini. Mening esimdan chiqib qolibdi. Gap qilganda unutib qolibdim. Mashundaq gap. Mashundaq manqurutlar xalqning gapidan, xalqning kaynidan gap tepib, ashundaq yo'qlagan yerlarga xalqni boshlayman deb avorada qo'yanglarda ko'pchilik 18-yili vatanga sog' salomat berib kelgan manqurut mavo. G'ene degan Yaponiyada turadigan